Assalomu alaykum hurmatli tinglovchilar. Bugungi mavzumizda biz tuproq sho'rlanishi, cho'llanish jarayonlari va ularning salbiy oqibatlari haqida to'xtalib o'tamiz. Hozirgi vaqtda yer sharining turli hududlarida tez sur'atlar bilan yuzaga kelayotgan sho'rlanish jarayonlarini o'rganish muhim dolzarb masalalardan biri hisoblanadi. Keling, tuproq sho'rlanishi o'zi nima degan savolga javob berib o'tsak. Tarkibida o'simlik uchun zararli hamda suvda oson eriydigan tuzlar bo'lgan yerlarimiz sho'rlangan tuproqlar hisoblanadi. Tuproqda suvda eriydigan minerallashgan tuzlar to'planishi tufayli ham sho'rlanishlar vujudga keladi. Sho'rlangan tuproqlar tarkibida suvda oson eriydigan zaharli tuzlar 0,1% yoki suvli so'rimdagi quruq qoldiq miqdori 0,25% dan ko'p bo'lgan tuproqlarimiz sho'rlangan tuproqlar deb hisoblanadi. Tuproqlarning sho'rlanishining asosiy sabablari bir qancha bo'lib, ularga alohida to'xtalib o'tsak. Birinchidan, quruq iqlim sharoitida tuproq paydo qiluvchi jinslardan tuzlarning kam yuvilishi yoki umuman yuvilmasligi tufayli ham tuzlar yig'ilishi mumkin. Ikkinchi, yer yuzasiga yaqin joylashgan minerallashgan sizot suvlardan tuzlarning yer ustiga chiqib qolishi. Uchinchi, atmosfera orqali tuproqqa tuzlarning kelib tushishi. To'rtinchi, daryo suvlari, diluvial hamda ko'tarilgan dengiz suvi bilan sug'orilganda tuzlarning oqizib kelinishi yoki to'planishi. Beshinchi, minerallashgan suv havzalarining qurib qolishi. Oltinchi, o'simliklar tarkibidagi tuzlarning biologik to'planishi. Mana shu faktorlar orqali tuproqlarimiz sho'rlanadi. Asosan yer osti suvlariga yuzi joylashganligi sababli minerallashgan suvlarning ko'tarilishi va bug'lanishidan ham ko'proq sho'rlanadi. Natijada tuzlar tuproqlarning ustki qatlamlari va uning yuzasiga asta-sekin to'planib boradi. Tuproqlarning sho'rlanganlik darajalarini biz ajratamiz. Ular birinchisi deyarli sho'rlanmagan tuproqlar deyiladi. Bularda o'simliklar yaxshi o'sadi hamda rivojlanadi. Ikkinchisi kuchsiz sho'rlangan tuproqlar. Bunda o'simliklar biroz siqilib qoladi, tub soni kamroq bo'ladi va hosildorlik 10-20% ga kamayib ketadi. O'rtacha sho'rlangan yerlarimizda esa tuproqlarda o'simliklar o'rtacha siqilib, hosildorlik 20% dan 50% gacha kamayishi kuzatiladi. Kuchli sho'rlangan tuproqlarda o'simliklar kuchli siqilib, hosildorligimiz 80% gacha kamayadi. Beshinchisi, sho'rxok tuproqlarimizda deyarli hosil bo'lmaydi. Tadqiqotlarga ko'ra, respublikamizda sug'oriladigan yerlarning qariyb 53% yerlarimiz turli darajada sho'rlangan tuproqlar hisoblanadi. 2 yil oldin bu ko'rsatkich 45% ni tashkil qilgan edi. Ammo sho'rlanish tez sur'atlar davomida, ya'ni ko'payib borayotganini hozir mana shu raqamlarda ham ko'rishimiz mumkin. O'zbekistonda mana shu sho'rlanish jarayonlari qishloq xo'jaligiga hamda iqtisodiyotga salbiy ta'sir ko'rsatmoqda. Misol uchun, sho'rlanish qishloq xo'jaligi orqali iqtisodiyotga sezilarli darajada ta'sir ko'rsatadi. Masalan, sho'r yuvish tadbirlarini amalga oshirmasak, kuchsiz sho'rlangan yerlarimizda 15% gacha, o'rtacha sho'rlangan yerlarimizda 30% gacha, kuchli sho'rlangan tuproqlarimizda 70-80% gacha hosilni yo'qotishimiz mumkin bo'ladi. Tuproqlardan foydalanishda, ya'ni sho'r yuvish ishlarini biz asosan qish va bahor mavsumlarimizda amalga oshiramiz. Sho'r yuvish jarayonlarida ham ma'lum iqtisodiy zararlarga ham olib kelishi mumkin. Chunki sho'r yuvish tadbirlari uchun 5,5 million kub suv sarf qilamiz.
buncha suvni olib kelish, saqlash kabi holatlar ham mana shu iqtisodiyotga ta'sir ko'rsatadi. Kuchli sho'rlangan yerlarni ham birdaniga sog'lom yerlarga aylantirib bo'lmaydi. Kuchsiz sho'rlangan tushirish, ya'ni kuchsiz sho'rlangan darajaga tushirilishi barobarida bir qancha mehnat yotadi va bir qancha iqtisodiy xarajatlar kuzatiladi. Bu narsalarni olimlarimiz tadqiqotlarda o'zlari isbotlab ko'rsatib berishgan. Keling endi rejamizga ko'ra cho'llanish jarayonlariga keladigan bo'lsak, ya'ni cho'lga aylanish deganda o'zi avvalambor inson xo'jalik faoliyati va tabiiy omillar ta'sirida arid o'lkalar ekosistemalarining buzilishi, hamma organik hayot shakllarining degradatsiyaga uchrashi va natijada hududlarning tabiiy iqtisodiy salohiyati pasayishi tushuniladi. Cho'llanish hududiga aylanishda arid o'lkalarning tabiiy resurslaridan noto'g'ri foydalanish va yerlarni keng ko'lamda o'zlashtirishga sabab bo'ladi. Cho'lga aylanish masalasi hozirgi vaqtda sayyoraviy masalalardan biri bo'lib, atrof muhitni muhofaza qilish muammolarining tarkibiy qismlaridan biri hisoblanadi. Bu rasmlarimizda ham cho'llanish jarayonlarini ko'rishimiz mumkin. Umuman olib qaraydigan bo'lsak, cho'llanish jarayonlarida asosan tabiiy o'simliklar turlari, miqdorlarini kamayishi, shu bilan bir qatorda tuproqda eroziya jarayonlarining kuzatilishi, tuproqlarning sho'rlanishi va unumdorligining kamayib ketishi kabilar kuzatiladi. Cho'llanish natijasida cho'llarning maydoni ortadi, cho'l tasnifli landshaftlar yuzaga keladi. Yer yuzasining 48,5 million kilometr kvadratga yaqin qismi cho'l va chala cho'l hududlardan iborat bo'lib, uning 10 million kilometr kvadratga yaqini antropogen omillar ta'sirida yuzaga kelgan. Arid o'lkalarda cho'lga aylanish jarayoni asosan shu o'lkalardagi aholi sonining o'sib borishi va qishloq xo'jaligi hamda sanoatda tabiiy boyliklardan tez sur'atlar bilan foydalanish natijasida cho'l landshaftlariga inson xo'jalik faoliyati ta'sirining ortib borishi bilan ham bog'lash mumkin. Cho'llanish jarayonini yer yuzasidagi quruqlikning 30% ga yaqin maydonni egallab turgan arid iqlimli hududlar uchun xos hisoblanadi. Cho'llanish ba'zan yarim nam iqlimli joylarda ham kuzatiladi. Qurg'oqchilik esa cho'llanish jarayonining, ya'ni o'zimiz tilda aytadigan bo'lsak, xamirturushlarida hisoblanadi. Cho'llanish atamasi Afrikaning nam tropik o'rmonlarini o'rgangan fransuz olimi tomonidan 1949-yili, ya'ni fanga kiritgan. Cho'llanish atamasining mazmun mohiyati haqida turlicha talqinlar mavjud, lekin ko'pchilik olimlar cho'llanish landshaftlarning, ya'ni ekotizimlarning kambag'allashuvi, ya'ni ularning biologik mahsuldorligining pasayishi deb e'tirof etishadi. Cho'llanish jarayonida tuproqlarning sho'rlanishi darajasini ortib borishi, shamol suv eroziyasining kuchayishi, atmosfera tarkibidagi chang to'zonlar bilan ifloslanishi, ekologik muhitni sifatining pasayishi va nihoyatda juda katta ijtimoiy, iqtisodiy, ma'naviy zararlarni keltirib chiqarish bilan ajralib turadi. O'rta Osiyo mintaqasi, xususan O'zbekiston hududida ham cho'llanish bilan bog'liq vaziyatlar yildan yilga ortib bormoqda. Mana shu rasmlarda ham cho'llanish jarayoni ta'sirida tuproqlarimizdagi holatni ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Ya'ni cho'llanish tuproqlarning fizik, kimyoviy, agrokimyoviy xossalariga salbiy ta'sir ko'rsatib o'tilgan. Ma'lumki, yana cho'l mintaqasi tuproqlarida mikroorganizmlar ham turlicha bo'ladi. Agar tuproqni biologik olamiga nazar tashlaydigan bo'lsak,
o'ziga xos bo'lgan xilma xilligi bor tuproqlardagi biologik olamni. Yana shu narsani aytib o'tishimiz kerakki, cho'l mintaqasi tuproqlari o'z xususiyatlaridan kelib chiqqan holatda, ya'ni aynan cho'l tuproqlarida taqirli, qumloq hamda sur tusli qo'ng'ir tuproqlarda kuchsiz, o'rtacha va kuchli darajada sho'rlangan bo'lsa ham adaptatsion jarayonlarni boshdan kechirgan mikroorganizmlar miqdori ko'proq uchraydi. Lekin boshqa tuproqlarimizga nisbatan cho'l tuproqlarida biologik olamning sustligini izohlab o'tishimiz kerak bo'ladi. Cho'l mintaqasi tuproqlarida tuproq mikroorganizmlarining sho'rlanish darajasiga nisbatan moslashuvining asosiy sababi bu tuproqlarda sho'rlanish tabiiy sho'rlanish va uzoq yillar mobaynida sun'iy sug'orish ta'sirida vujudga kelgan, ya'ni tuproq mikroflorasi uzoq vaqt o'tishi mobaynida moslashgan, biroq cho'l mintaqasi tuproqlari uchun cheklovchi omil sifatida namlik ham belgilab o'tilgan. Bir narsani unutmasligimiz kerak, yer o'lkamizning asosiy boyligi ekanligi, u bizni yediradi, ichiradi, yashash uchun shart-sharoit yaratib beradi. Shu sababli ham respublikamizning kelajagi ko'p jihatdan yerlardan to'g'ri foydalanishga va ularni munosabatlarni qanday tashkil etishga bog'liqligini unutmasligimiz kerak. E'tiboringiz uchun rahmat. Bugungi ma'ruzamiz mana shundan iborat edi.